MacBro rastalardan salom. Bizda MagSafe asosida ijro etilgan iPhone battery pack tahlili. Takoy yengil tahlil. Birinchi navbatda men sizlarga iPhone bo'ladimi, boshqa device bo'ladimi, Samsung bo'ladimi, power bankdan zaryadga qilmaslikni maslahat beraman. Nu endi kritik situatsiya bo'lib qoladi, ko'chada bo'lib qolasiz, umuman telefoningiz o'chadi, ana shu holatda sizni qutqarishi mumkin bir nechta zvonok uchun, ammo haligi muntazam ravishda zaryadkasini qo'yib yuradiganlar bor, ana unaqalarga maslahat bermayman. Chunki power banklar odatda umumiyroq nasroga qilingan bo'ladi va sizni aynan telefoningizga chaqlangan bo'lmaydi, ya'ni sizni telefoningizning pitaniyasiga. Apple dan power bank bo'lsa, aynan iPhone'larga mo'ljallangan, Apple tomonidan ijro etilgan power bank. Juda ham sifatli. Instruksiyada hattoki bitta kabel ham yo'q, chunki kabel telefonda chiqadi. Demak, mana bu battery pack iPhone 12 va undan yuqorilarga mana shu magnit orqali yopishib olinadi, ya'ni 12 mini, 12 Pro, 12 Pro Max va hokazo. Undan boshqalarga bunaqa yopishmaydi, misol uchun 11ga bunaqa yopishmaydi. Ammo 11da ham MagSafe bor. Lekin 11'de MagSafe şundan qo'yib qo'yib zaryadga oladigan funksiyasi bor, bu yerda bo'lsa yopishib oladi. Bu juda ham qulay degan. Endi chexol bilan yopishtirib ko'rmoqchiman, chexol bilan bo'lamikan? Chexol bilan ham yopishyapti, ammo bilmadim. Menimcha bu biroz noto'g'ri bo'ladi, bunaqa agar qo'llanadigan bo'lsa, chunki birinchi navbatda pitaniyani o'zi kam kelsa kerak, ikkinchi navbatda ham tushib ketish ehtimoli juda ham katta. Yo'q, maslahat bermayman bunaqa tutish. Eng asosiysi, buni sizni sevimli bo'lgan qimmat iPhone'ingizga zarari juda ham minimal darajada. Kimlarga maslahat beraman? Ko'chada, ya'ni rezetka yo'q joyda o'zini asosiy vaqtini o'tkazib turib, telefonining batareykasini biroz bo'lsa ham ekonom qilib, uni unumli sarf qiladiganlar uchun.